Assalomu alaykum. Bayram kunlari qozon tepasida bo'lib qolib, yaqinlar bilan suhbatdan qolib ketmasligingiz uchun tayyorlanishi oson, bittada o'xshab chiqadigan, go'shtlari yumshoq, kartoshkalari qarsildoq jizzir retseptini ko'rsataman. Qo'y go'shtini mazali качалка, qovurg'a hamda qo'l qismini videoda ko'rsatilgandek qilib tayyorlab olib, ketidan qo'y dumbasini ham videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olib, o'rtacha balandlikdagi olovga dumbani solib, dumbani yog'i zo'r chiqib, jizzirlar kuyib ketmasdan sho'rttakkina bo'lib chiqishi uchun ozgina nomaqob suv solib. Go'shtlarimiz yana ham mazali va chiroyli chiqishi uchun videoda ko'rsatilgandek qilib qizartirib olamiz. Go'shtni zich qilib taxlab, tuz, zira, kashnish solib, go'shtni ko'mar ko'mmas qilib, chamasi 1,5 litr suv solib, soat past olovda dimlab qo'yamiz. 2 soatdan so'ng qozonni ochib, go'sht sharasiga kartoshka solib, yana 1,5 soat dimlab qo'yamiz. Ezilib ketmasligi uchun qizil kartoshkadan foydalandim. Shu holatda ham ovqat suzib yesanglar bo'ladi. Kartoshkalar usti qarsildoq bo'lib chiqsin desanglar, o'rtacha qizib turgan yog'da kartoshkalar usti qotgungacha qovurib olamiz. Ko'rib turganingizdek, tayyorlanishi oson, dimlab qo'yasiz, o'zi tayyor bo'ladi. Lekin ko'rinishi ishtaha ochar va juda ham mazali bo'ladi. Bu videoni sizga jo'natishgan bo'lsa, demak, bayram kunlari sizdan shunaqa ovqat kutishayotgan bo'ladi. Tayyorlanishini o'rganib oldingiz, bir xursand qilib tayyorlab bermaysizmi o'zingiz? Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk ayamasanglar, xursand bo'laman.